Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Parvinozxon opajonimiz bilan bog'landikmi? Ha, man. Opajonim, sog'misiz, omonmisiz? Rahmat, Xudoga shukur, o'zlaringiz yaxshimisizlar? Yaxshimiz, rahmat, salomat bo'ling. Sizni bugungi ayyom bilan chin qalbimdan tabriklayman, opajonim, umringiz uzoq bo'lsin. Oila a'zolaringiz, sizni yaxshi ko'rguvchi qadrdonlaringizni baxtiga doimo sog' omon bo'ling, ilohim. Rahmat, rahmat. Siz ham sog' salomat bo'ling. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Ayni damda biz sizni mehr ulashguvchi, qalblarga quvonch ulashguvchi loyiha Dil izhorim loyihasi tomonidan bezovta qilyapmiz. Aha, rahmat. Salomat bo'ling. Sizni mehribonlaringiz, aziz insoningiz bizning loyihamiz orqali sizga o'zlarining unutilmas tilaklarini yo'llab qolishgan. Nima deb o'ylaysiz? Ushbu aziz inson aynan kimingiz bo'lishi mumkin? Ha, yaqinlarimdan. Albatta, yaqinlaringizdan, eng yaqin insoningiz. Turmush o'rtog'im Rahmatjonmi? Albatta, mashalloh, to'g'ri topdingiz, opajonim. Sizni mehribon turmush o'rtog'ingiz Rahmatjon ukamiz sizga o'zlarining samimiy tilaklarini yo'llab qolishgan. Rahmat, rahmat. Sog' bo'lsinlar, baxtimizda iloyim. Ilohim, rahmat kattakon. Maylimi, ruxsatingiz bilan tabrikni o'qib eshittirsam? Mayli, mayli. Rahmat kattakon. Baxt deya atalmish hayot nomini, men bilan o'tkazgan har bir onini, ko'nglimning yagona erka xonimi, muborak ayyoming bilan soliham. Oppoq orzularing tomon uchasan, besh mahal joynamoz yuzini quchasan, qalbimdan joy olgan qirolichasan, muborak ayyoming bilan soliham. Kipriging ostiga yuqtirmayin gard, tilagim hech qachon chekib yurma dard. Seni yor qilgan Allohimga hamd, muborak ayyoming bilan soliham. Assalomu alaykum, qalbimning eng go'zal malikasi, xonadonimning eng sevimli bekasi, gulu rayhonim. Seni ushbu go'zal bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sen mening hayotimga kirib kelib, uni yanada mazmunli, yorug' va baxtli qilding. Sening mehring, sabring va samimiyliging hayotimdagi eng katta ne'matlardan biridir. Sen nafaqat mening sevimli ayolim, balki eng yaqin do'stim, ishonchli suyanchig'im va qalbimdagi eng aziz insonimsan. Har bir kunim sen bilan yanada go'zal, yanada totli, har bir orzuyim sen bilan yanada yaqin. Alloh seni doimo sog' va salomat qilsin. Qalbingni quvonchga to'ldirsin. Yuzingdagi tabassum hech qachon so'nmasin. Sen bilan birga o'tgan har bir lahza men uchun bebaho. Rahmat senga. Mehring, sabring va hayotimni baxtga to'ldirganing uchun. Men seni judayam yaxshi ko'raman. Bayraming muborak bo'lsin, azizim, deya sizni mehribon turmush o'rtog'ingiz Rahmatjon akamiz bo'ladilar. Katta rahmat. Iloyim baxtimiz har doim sog' salomat bo'lsinlar. Biz ham yaxshi ko'ramiz dadamizni. Sog' bo'lsinlar iloyim. Rahmat kattakon, salomat bo'ling, opajonim. Rahmat sizga ham. Rahmat. Bayramlaringiz bilan yana bir bor chin qalbimizdan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtli kunlaringiz bardavom bo'lsin. Shunday bayramlarni ko'pini ko'rib yuring, ilohim. Rahmat, rahmat. Siz ham sog' salomat bo'ling. Sizni ham bayram bilan tabriklayman. Ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilayman. Sog' salomat bo'ling. Katta rahmat. Xursand bo'ldim. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Aytgancha, sizni mehribon turmush o'rtog'ingiz Rahmatjon akamiz, qizlaringiz Asalxon va Asilzodaxonlarni ham tabriklab qolgandilar. Ularni ham tabriklab qo'ysangiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'lsinlar iloyim baxtimizda. Rahmat, salomat bo'ling, opajonim. Rahmat sizga ham. Xo'p, rahmat, salomat bo'ling. Diydor ko'rishguncha. Hokisorim yoshginam, uyimdagi quyoshginam, bahorim mangu yoshginam, jufti halolimsan o'zing, muhabbatimning egasi, xonadonimning bekasi. Malikasi. Jufti halolimsan o'zing. Jufti halolim, jufti halolim, jufti halolim san o'zing. Jufti halolim, jufti halolim, jufti halolim san o'zing. Ho ho ho, ho ho ho, ho ho ho. Hayotimda bor halovat, sen sabab fayzu tarovat. Xasta bo'lma, bo'l salomat. Jufti halolimsan o'zing. Yaxshiligim oshirganim, yomonimni yashirganim, hatto jonimdan ortiq sevganim. Jufti halolimsan o'zing. Otamga otamsiz degan, onamga onamsiz degan, ularga chin farzand bo'lgan. Ey jufti halolimsan o'zing. Jufti halolim, jufti halolim, jufti halolim san o'zing. Jufti halolim, jufti halolim, jufti halolim san o'zing. Ho ho ho, ho ho ho, ho ho ho. Farzandlarimning onasi, atrofida parvonasi, diltorimning taronasi. Jufti halolimsan o'zing. Unutmasdan ahdimizni, qadrlaysan vaqtimizni. Ko'p ko'rmasin baxtimizni. Jufti halolimsan o'zing. Jufti halolim, jufti halolim, jufti halolim san o'zing. Jufti halolim, jufti halolim, jufti halolim san o'zing. Hayotimda bor halovat, sen sabab fayzu tarovat. Xasta bo'lma, bo'l salomat. Jufti halolimsan o'zing. Qirolining malikasi, juft halolimsan o'zing.